Uylanmoqchi bo'lganlardan ko'p savol keladiki, qanaqa ayollardan uzoq turishimiz kerakki, biz ertaga pand yeb qolmaylik. Bu haqida ko'plab ma'lumotlar bor, lekin hozir kunda jamiyatimizga mos yana bir ma'lumotki, orzu-havasli ayollardan uzoq yurish kerak. Orzu-havasli ayollarga yaqinlashmaslik kerak. Nimaga? Orzu-havasli inson, xoh u aslida ayoldir, erkakdir, orzu-havasi ro'yobga chiqishi uchun hamma narsaga rozi bo'ladi. Chunki orzu-havas degan narsa ehtiyojlarning kamoliga yetishiga harakat qilish degan. Bu ehtiyojlarning kamoli hech qachon tugamaydi. Zo'rdan zo'ri chiqadi, boydan boyi chiqadi. Qimmat kiyim kiygisi keladi, ertaga undan qimmatroq narsa xarid qilgisi keladi. Atrofiga qaraydiki, undan ham qimmatini olganini ko'radi. Yana musobaqa boshlanib ketadi. Qarabsizki, orzu-havas insonni halok qiladi. Shuning uchun uylanmoqchi bo'lgan yoki turmushga chiqmoqchi bo'lgan aka-ukalar, opa-singillar orzu-havasli insondan uzoq yurish kerak. Orzu-havasli erkak bo'lsa ayolini yeb bitiradi. Orzu-havasli ayol bo'lsa erini yeb bitiradi. Orzu-havasi hech qachon oxiri yo'q. Qachon inson qanoat qilishi bilarkan, bor narsasiga rozi bo'lishi bilarkan, shundagina xotirjamlikni his qiladi. Aks holda orzu-havasi orqasidan itdek yugurib, itdek o'tib ketadi. Insonning rizqi, insonning boyligi, nimadirga moddiy narsaga ega bo'lishi insonning qo'lida emas, insonning ixtiyoridan tashqaridagi narsa. Shuning uchun orzu-havasga erishish albatta moddiy narsaga aloqador. Moddiy narsa bo'lsa insonning qo'lida emas. Inson qo'lida emas bo'lgan narsaga itdek yelib yuguradi. Shuning uchun orzu-havasli shaxs hayotini barbod qiladigan shaxs.